Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari. Bugungi sanamizni 10-dekabr haftani shanba kuni. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Rekord nomli fermamizdan nechi chiqoring ukaji? Birinchi qoringi hurmatli obunachilar mana 7. Maşallah ko'rsatmasin. Bugun erta tug'adiganida. Janvar. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deb so'ragan akalarimizga. Xudo xolos podlistasiga qilib qo'yasizlar. Molli zo'ri. Haqiqatda mana. Janvar. Bismillahir rohmanir rohim. Hurmatli obunachilar, kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Qiziqqanlar, rossiyskiy sigir birinchi qoringa qiziqqanlar. Qancha sut beradi bu deysan, xudo xolos agar. Endi tajribam bor-ku sayfida. 25-tadan qo'shadi. Xudo xolosa. Oslari chiroyli, bemalol bitta xonadonni ko'taradi. Mana, hurmatli obunachilar, necha kunligi bor xudo xolosa buni? Bormaydi. Bir haftaga bormaydi. Qiziqqanlar 90li bilan 049 65 65 raqamiga turgan joyida videolarini so'rasangiz, rasmlarini molga oid savol-javoblar bo'lsa, sayfada ukamizda mana shu insonning nomeri 90li bilan 049 65 65 raqamiga 93li bilan 002 57 57 raqamiga aloqaga chiqib bemalol savol javob qilishingiz mumkin. Rossiyskiy sigirni birinchi qorniga yetib bo'g'ozi 25tadan sal ko'proq sut beradi deyaptilar. Xudo xolosa molni tilida yaxshi qarab boqsanglar, atalalarini joy-joyiga qo'ysanglar, yemida deb gap, to'g'rimi? Sekin yetinglar, olib kirib ketaver. Arqon echkin sekin-sekin. Shokir sekin-sekin, sekin-sekin. Bismillahir rohmanir rohim. 88li bilan 657 57 57 raqamiga aloqaga chiqib, hurmatli obunachilar, bemalol savdolashishingiz mumkin. Nech bilan boshlanadi? Minimum 24dan. Maksimum 35 million so'ralayotgan molni 35 millionligiga bormi, yo'qmi? Bor, bor. Bor-a? Hamma bor-a? Arzoni 24 million so'ralayotgani 35 million kami bor ekan, o'rtoqlar. Buni hozir prosta yurg'izdik. Mana bu joylarimiz yaxlik uchun turgan joyda o'ramiz. Endi molga nimadir bo'lib qolmasin, bismillahir rohmanir rohim. Qani, sekin-sekin. Sekin-sekin. O'rtoq. Qo'rqoqqa to'riga qaydor, to'riga og'ir. Mana hurmatli obunachilar, mashalloh. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deganlarga. Mana endi qo'rqmaymiz. Hurmatli obunachilar, 25 litrga vashi effekt yo'lanaqa. Na, yuromadi lekin. Mana endi o'zini ko'rsatdi jonivor. Xudo xolosa sigirlar juda ham ko'p. Nechta bo'ldi nasib qilsa hozir? 70tadan oshdi. Hozirgi kadrimiz faqat rossiyskiylar deylik. Rossiyskiydan udarlar shu yo'lkada yurg'izamiz. Qiziqqanlar mana nomerlarni ettik sarlavhada ekran ostida bo'ladi. Xudo xolosa sizlar obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursanglar. Oldingi chiqargan videomizdagi anaqalar sotildi. Ketdi, galishdi, sementdan, ona bola. Ha, Akbar hojaga. Ha. Kitta Akbar akalar olishdi. Mana o'rtoqlar. Sigirlar ko'p. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib, savdolashishingiz mumkin. Mana. Bu yerda juda ham ko'p. Mana hurmatli obunachilar. Chu jonlar, chu. Faqat shu ostini yerlarga tuqqan ona bola sigirlarda nimalar bor? Sement bor. Shoxlar ham bor-a? Galishtillardan ham bor. Galishtillardan ham bor. Eng kami necha litr, eng ko'pi necha litr beradi? Ha, yangi tuqqan, lekin 20ta, 25ta berayotgani ham bor. Ular ham bor. 20ta, 25ta. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolosa. Ha, beradi 35ta. Og'iz og'izda.
Mana o'rtoqlar. Alloh nasib qilsa, kelsanglar savdolashib bemalol olishingiz mumkin. Bugun videoni kattasini xudo xolasa kechki-payt chiqarib beramiz. Hozir yana tishoqlikni ko'rsatib boshlaymiz. Navbatdagi sigirimizni ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi sigirimiz. Bu ham necha oylik yetuv bo'g'oz? Rossiyskiy. Yetuv. Yetuv, mana o'rtoqlar. Yetuv jonivor. Xudo xolasa. Nech pul bo'ldi buni? Barakasi. 24 million ha? Qilib berdilar. Mana sotilgan variantiga o'rtoqlar. Qiziqqanlar prosta buni. Mana tayyor yetuvlari juda ham ko'p. Mana oqboshni ham ko'rsatib ketamiz mana. Bizda gibrid, shoxli, mana bunaqa ishqbozlar, chempionlari. Necha litr suv bergan shu? Nariga, mana yotgan. 30 litrdan oshib suv bergan-a? Jonivor chiroyli ekan. Sekin aylantirib olib borib boylab qo'yamiz. Mana hurmatli obunachilar 24 millionga baraka bo'pti. Shunday kamida 26-27 so'raganlar-da xo'jayin. Bemalol bozor qilib olsa bo'ladi. Mana misol tariqasida olib chiqib ko'rsatamiz. Kevurasizlar. Soni nechta deding? 70 tadan ziyoda. Hurmatli obunachilar, bizga ko'rsatgan sigirlarimiz sizlarga yoqmay qolsa, kelsanglar Alloh nasib qilsa mana boshqasini olib ketishingiz mumkin. Narxlari 24 milliondan 35 million so'ralishi kami bor. Mana hurmatli obunachilar, tayyor tuqqan variant. Nechinchi qoringa tug'di sayfatim bu? 3-chi qoringa tug'di. Mana haqiqiy original xudo xolasa ostlari ham katta, zo'r, baquvvat rossiyskiy sigir. Bolasi nima ekan buni? Bolasi o'tiraman qo'y. Bolasi oldiga olib borib ko'rsatib o'raramiz. Bu qachon qunajimmi? Mana hurmatli obunachilar. Kelib bemalol savdolashib, sayfada. Narxni surishtirib, screenshot qilib tashlab bersanglar, xudo xolasa inshaalloh sizlarga yoqadigan narx qilib berishadi. Ha, uşağa. Hey, boş olmaydı. Kettik. Mana. Mana o'rtoqlar. Xudo xolasi kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, savdolashishingiz mumkin, xizmatingizda bo'lamiz. O'rtoqlar, men o'ng qo'ldagilar ham sotiladim, bu qalay boylandim bular. Mana hurmatli obunachilar. Mana. Bolasi? 10-chini? 10. Tayyor, rossiyskiy tuqqalari ham, galishda semitali ham bor. Video avtorini xudo xolasi kechqurun olib ko'rsatib beramiz. Yetilganlari ham bor. Necha litr xudo xolasi bu? Hozir ko'zdagi bitni oshib. Ay, og'izda 20 tadan oshib suti bor-a? Og'izdan chiqsa 30 litr sut beradi, xudo xolasi dishotman. 3-chi qoringa. Sotkalari ham chiroyli bemalol kelib, ko'rib, sog'inini sinab tekshira olishlari ham mumkin. Qattan sigir olishlarda qat'iy nazar, sog'inini sinab tekshirib olishlarni tavsiya beramiz o'rtoqlar. Xo'p, qo'lda qo'yib. Quyiqa? Mana hurmatli obunachilar. Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Rekord nomli fermamizdan onavalar rossiyskiy. Bol sekin boylab qo'yavering. Mana sotiladigan mana bu yerda 2 dona onani qonida kelib shu yerda tug'ilgan provizniy g'unachilar. Kerak bo'lsa, qiziqsanglar, xudo xolasa sayfida necha million akami bor bular? 5.5dan ozgina-ozgina o'tib berasizlar. Jupiga 11 million o'tib beradigan joyi bor ekan mana. Rangi chiroyli. Tug'ilganiga 1 oy 15 kun bo'ldi. 15 kun bo'ldi. 1.5 oy bo'pti. 45 kunlik biz ochalar. Ich ketishi, hammasi o'tdi. Ich keti tuzalgandi, to'g'rimi? Bular o'zi boshida bari lubuyni ham bitta ich keti tuzaladi. Sababi og'izdan mana bu arab sutga o'tgan paytda ich kim bilmaydi. Shuni hisobiga
Mana yaqinlashganda shundan bittinu. 5 yarim da kam va. Qoravoychi onasi bormi? O'rta? Qoranchi. Qoravoyi. Buning onasi. Buni nechga so'rasizlar? 4 yarim. 4 yarim. Nima bu? Galishdin bolasi. Galishdin bolasi. Onasi necha litr sut beryapti? Bu og'izda ketib qoldi. Yo'q e? 26 ta sut bilan og'izda ketdi. Ha, sotilib ketdi. Bularning onasi bor. Mana oftalik ichida bor edi, qora. Mana o'rtoqlar, mana provozniy, mana buni qo'la, mana. Ko'rasizlar, rangi bir xil. Bu ham provozniy ekan. Mana. Xudo xolasi qiziqsangiz, bular sotilmaydi. Mana ikkalasi sotiladi, qunazillar. 45 kunlik. Mana hurmatli obunachilar, kechki chiqadigan videomiz ham ulog'imiz. Ko'ringlar, mana sementalli yetu variantlari. Bugun erta tugadigan. Nechi chiqaring? 2 chiqaring. Ha? 2 chiqaring. 2 chiqaring. Ma'lumingiz sizcha? 3 chiqaring. 3 chiqaring, ha? O'rtoqlar, buni necha litrdan sut beradi deb o'ylaysan? Bu 35 talik. Mana 30 ta beradi. Bu 30 talik, bu 35 talik sementlar mana. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib, o'rtoqlar, bog'lanishingiz mumkin. Bu jonivorchi. Bu onaning qonida kelib O'zbekistonda tug'ilgan ekan. 30 talik. Mesni, ha? 30 litrga. Hurmatli obunachilar, mana galishdan ko'raman, mesni parod olganingizlar ham, mana o'ylab qarasizlar, hayotga, mana haqiqatga muvofiq. Xudo xolasa o'zimizni tug'ib qo'ysak, o'lchab ko'rsatamiz mana shu. Kechki videodachi, mana 24 million 35 million kam nomimiz, imkon qadar xo'jayinning naqnovini bilib olaylik. Ko'pligidan bor, adashib ketib qolsa gap eshitamiz, masalan. O'zi shu yerda bularni olib kiramiz. Ha, o'zlarini olib kiramiz. Chiroyli video obzor chiqarib beramiz. Xonadoningizda hurmatli obunachilar, shundoq sigirlar to'lib tursin. Yaxshi kayfiyatda, yaxshi kunda, xursandchilikda uchrashish hammamizga nasib qilsin. Amin. Mana. Xudo xolasa, havas qilib, niyat qilgan, duo qilgan xonadonida hech qachon o'g'il xonasi sigirdan arimas. Sutqatuvga to'lib tursin. 90'lı bilan 049 65 65 raqamiga aloqaga chiqsangiz, Telegram, Imo bor, WhatsApp 93'lı bilan 002 57 57 raqamda Telegram ham bor, Imo ham bor. Hurmatli obunachilar, o'zimning ham nomerim bor 88'lı bilan 657 57 57 raqamiga. Mandan ko'ra men ukamizga bog'lansangizlar 65 65 nomerga. Xudo xolasa rasmga olib, shunda tashlab bersangizlar, uzoq yaqinda kuzatib turgan Rossiya, Yevropa davlatlaridan kuzatib sigir olaman, bitta zo'ri chiqsa Chorahouse kanali deb niyat qilganlarga xudo xolasa bugun so'zimiz ustidan chiqamiz, zo'r video chiqarib berishga harakat qilamiz imkon qadar. Omad tilab qolamiz. Mana mol juda ham ko'p.